70 yoshga. 70 yoshgaman. Bu mashinasi xafa qiladimi mani? 12 yil taksi. Qayerda taksi urgansiz? Shunda. A, biza ko'rmaganku sizni. Shunday g'irillab yurayman. KCP. O'zingiz qayerlik? Ana, ana shu ko'chadan. Yoshingiz nechiga, xola? 90 nechigaman. Ha, bir 60. 50-60larga bo'lmisiz? 70gaman. 70 yoshga. 70 yoshgaman. O'xshamaysiz lekin. O'zimni xafa qilmayman-da. Qo'shiqchalar. Bu mashinasi xafa qiladimi mani? Ha. Ha, nabiralar uchun oldik, bacham. Bog'cha, maktab. Ha, kursga yetib turamiz, Xudoga shukur. Videoga olaman, xola. Nima? Ha. Biror bunaqa biror yordam tegadimi manga? Muxlislaringiz ko'payadi. Shuni ham muxlisim ko'p. Bobo urushmaylarmi, bobo? Bobo ketganlar, qo'shiq tarosh ketgan. Shu narsa ekan. Taksi, ha? Yo'q, nabiralar Moshin, uchun-da. ha, ha. Maza qilib yuraysizda nabiralar bilan. Xola 70 yoshga taksi urib yuribdi, Yandex.